исчезает пустослов. Когда в кармане много, тебе не одиноко. Когда тут пустослово исчезает пустослов. Допью до дна, позабыли друзья, налей, налей от меня. Бармен, налей всем от меня, качай сегодня добрый я. Пусть напьются все друзья, завтра снова не вспомнят меня. Бармен, налей и от меня, качай сегодня добрый я. Пусть напьются все друзья, завтра снова не вспомнят меня. Бармен, налей всем от меня, качай сегодня добрый я. Пусть напьются все друзья, завтра снова не вспомнят меня. Бармен, налей и от меня, качай сегодня добрый я. Пусть напьются все друзья, завтра снова не вспомнят меня. Когда в кармане много, тебе не одиноко. Когда тут пустослово исчезает пустослово. Когда стакан мой полон, друзей вокруг так много. Когда тут пустослово исчезает пустослово. Куда все делись, а ну вернитесь, не допил я еще до дна. Бармен, налей всем от меня, качай сегодня добрый я. Пусть напьются все друзья, завтра снова не вспомнят меня. Бармен, налей и от меня, качай сегодня добрый я. Пусть напьются все друзья, завтра снова не вспомнят меня. Детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Ладонь, как ты с небес, на твой нежное тело руками касаюсь. Мы лучше сейчас и здесь, пока с нами люди касались. Ты не видела половина, поднимаешь во мне эндорфины. Я как пил под ритм лантино, с тобой счастье мантины. С тобой, с тобой, с тобой. Детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. На земле пропадает волосы, и тебя даже не знаю по имени. Взяла с тобой скорость, это любовь, мы с тобой не присвоены. Давай, малыш, посмотри мою луч, видишь, со мной заболели мы очень. Все, что захочешь, просто поверь, окончили этой ночи. И даже если мы с тобой больше не встретимся, просто знай, детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Azizlarimiz, davra tomoshamizni davom etamiz. Keling, bugun zo'r to'y bo'lib turibdi. O'zimizni davramiz ekan bu. Begona yo'q, свойский. Keling, azizlar, bugun Allah Allah. Shunda Mansur ukamiz va Mansurbek Safarov bir ijromiz va birozgina so'z ochib qo'ysangiz, bu davramiz nasıl bo'lgan? Ko'la, ko'la qirg'oqqa tushadek bo'ldi oilalar. Va ozginagina, ozginagina unus bersangiz, to'yda orzu etacak ancha. Azizlar, davramiz davom etadi. Davra tomoshamiz davom etib, shu kun hurmat bildirib doyi bechalar. Doyi bechalarimiz ikkala yoshga orzu etaman deb turibdi. Nukra ukamizning doyi bechalarini tabrik bilan to'yni davom etmek uchun Nasibaxon, sizni davraga chaqiramiz. Siz bilan barobar doyi becha, xola becha, amaki, amma becha, hammangni davraga muzika bilan kutamiz. Maestro. Kelin kuyovni adresidan tabrik aytaman degan millioncha. Rijo etaman, og'aylar, to'yimizni davom etamiz. Bu to'yni to'y shaklida ko'ramiz. Doyi bechalarimiz bugun orzu aytaman deb turibdi. Doyi bechalarimizga to'ylar muborak bo'lsin. Nasiba opam yo'lboshchiligida man doyi bechasi degan kelsin. Уважаемые молодожены, от всей души, от всего сердца хочу поздравить с таким замечательным днем, днем вашего бракосочетания. Желаю вам счастья, любви, побольше денег и побольше денег. Baxtli. Şöyle, pardon, pardon. Nasiba opa, bu to'yimizni musofirlari не договорились. У них сегодня на душах только разговор. Если они вам не аплодировали, не обижайтесь. Мы вам красивую композицию сыграем. Подарок в студию, маэстро! Chiroyli chaqir chalsangizlar. To'y tomoshamiz davom etadi. Ay, молодцы! Rahmat, rahmat. Спасибо, Ko'lajon. Keling, endi shu yerda e'tibor tushdi. Qaryadu dayına söz verecekmen, kızlara verme diyor. Kızlar dedi, otursun ateist dedi. Kızı aytanı buladı ya ukam. Keling, endi shu yerda Nukra, sana Turkmanistondan akalaring, ya'ni abilaring tabriklab turibdilar. Savish Begench seni tabriklayapti. Nukra ukamizga tukanmas baxtni, oltindan taxt orzu qilamiz deb, singlim degan qo'shiqni sizga sovg'at qilyapti. Qani, Nukra uka, Savinch Begenchga taqsim. Долго. Sevinçli, begençli, fara birde tonagenler, kız singli, kız singli borlar, musafirda yurganlar, singlini özlegenler, birgina zo'r etib chapak chalinglar. Charchamasdan. Abileri tebrik ediyorum. Farid Bey. Nukra ukam, seni ortaya alacağım, takıyı alacağım, damadı gelini takıyı alacağım. Takılarımızın büyüklerimiz hangi babalarımızla başlayacak arkadaşlar? Ene atasından başlayamaz. Fakat atanamız memlekete geller, baş yolu turgan ağaynelerimiz, akalarimiz Aziz Bek, yeznasi Kasım, davramizda Nazira xolasi Farid Bekka bosh bo'lib davra kelsalar. Qolaversa Nukra ukamizning og'aynilari, Ruslan akamiz, Maral opasizi, Muhabbat xolamizni ham davraga chaqirib. Farid Bey, Farid Bey, ukam sizni so'ka yoring bilan davraga taklif etamiz. Damani kelini taklif olacağız. Takı şarkılarımız davom ediyor. Har mamlakatning o'zining dabbi dasturi bor ekan, aziz do'stlar. Yana bizlarning kelin salomiga o'xshaydi. Tomonga, kelinga, kelin kuyovga tafsilan salom beraman deganlar, kelin kuyov bilan foto chekaman deganlar, rasmga tushaman deganlar, barchangizni davraga chaqiramiz. Просто Baxtiyor ukam bugun xizmat etadi. Sağdan kelasizlar, sola chiqasizlar. Yanlıştı mı? Doğru söylemişim. Sağdan kelasizlar, kelin kuyovga aytdi, qo'ydi, dada dedingiz bo'lsa, qistirib davom etamiz. Şarkılarımız siz uchun. Davom etamiz. Charchamasdan. Hay, молодцы. Gelin gelin og'aylar. Hammasına salom, xolasına salom deymiz. Hammangizga общий salom. Aramızda sevgili sahip Türk misafirlerimiz de var. Siz de takıya davet ediyoruz. Evet, ben söyledim. Ben öncesinden Muhabbat halasını davet ediyorum. Valla yemin ederim hangisini orada? Muhabbat hala. Siz öncelikle. Davlet, Davlet. Sesi kısar mısın? Şurada anasını orada durup Türkiye devletinde İstanbul şehrinde Yıldız düğün salonunda toy tutulurken halasını bire tebriki, ondan sonra tilla yaşlara tilla salladı var ekan. Bugün benim Yürek ablam, Oğulcan ablamın kızı, benim güzel kızım benim. Ve Can Ekem, Kamuran Ekem'in oğlu Farid yeğenim, bu da benim oğlum. İkisinin baht toyu. Bu baht toyunu hemmeniz bizler bilen böyle kutlamaya geleninize şunu dedim, mutluyum. Yani mutluyum olabilir. Yaşlanmak bahtlı olurlar. Sevginiz bugünkü gibi taze olsun. Hiçbir zaman bitmesin. Mezara kadar olsun sevginiz. Çocuklarınız çok olsun. Canlarım, sizi çok seviyorum. Ben ailemin ardından kızıma bir altın yüzük hediye etmek istiyorum. Ay молодцы, hediyeleriniz bereket, takı şarkılarımız. Böylece takı şarkımız devam edecek. Takılarımız da devam edecek. Herkesi davet ediyorum. Hızlı. Kameraman fotograflar. Rica ederim. Zamanımız çekli. Acil. Çabuk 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 çalışacaksınız. Hızlı çalışacaksınız. Takı takamadıklarımız. Rica ederim. Zamanımız çekli. Düğünümüz devam edecek. Hızlı çalışacağız. Bir foto çekeceksiniz. Hızlı. Ümit. Anlatacaksın Ümit'ciğim. Yani zaman yok. Türk misafirlerimiz var. Sizi de takıya davet ediyorum. Takılarımız zamanı bitecek arkadaşlar. Rica ederim, acelemiz var. Keling davra tomoshamizni davomini dar qarada dalashgan, bir ko'lida o'ynashgan Nukra ukamizning akalari Ruslanbek, seni ham davraga taklif etamiz. 3 dakika misafirimiz kalmış. Acelemiz var. Hurmatli mehmonlar, Pokistonni ko'rsak, sizlar uchun maydonlarga qo'yma maydonimiz millioncha. Bir o'ynab qaranglar, o'ynab. Hay, молодцы. Ruslanjon, bizlar ham yaqinda keladi, dog'onim, kelinglar. Ruslan akasining поздравления sidan so'ng, Dog'anjonlar taka takandan so'ng şurada Faridbekning do'sti yori Erkin Jo'rayev. Seni ham davraga chaqiramiz, Erkin Jo'rayev. Спасибо. Mansurjon, biraz endi bir sesini qissangiz. Şurada akasi Ruslanbek bir tabriklab, so'ng tilla dog'oniga tilla taqaman deb turibdilar. Dar qarida dalashgan, bir ko'lida o'ynashgan, kasalida kasal, asalida asal, qiyin kunida akam deb yuz tutgan azizi Ruslanbek, to'y muborak bo'lsin. Selamünaleyküm herkes mihmanlar. Yüksek Spacıma hoş geldiniz. Ruslan Bey, yengecan, padarkalaringiz yodigar bo'lsin. Chapat chiqamadilar deb kusura bakmaysiz. Muzikacha beramiz. Erkinjonni davraga taklif etamiz. Faridbekni do'stiyarli Erkin Jo'rayev padarkasi bor ekan. Muzika bilan kutamiz. Спасибо, rahmat yigitlar, rahmat. Shuni Faridbey, aile uchun, albom uchun foto chekdik. Faridbey, dog'aning, bir dakika Ruslan. Dog'aning do'sti bo'lsa yaxshi, dog'aning do'sti bo'lsa yaxshi. Damar gömme, jonajon do'stim. O'qudan qochib, Amudaryo suva tushadigan do'stim. Bugun Erkin Jo'rayev sizlar uchun hadiyasi bilan keldi. Sening to'yingizni tabriklayman deb turibdi. Erkin Jo'rayevga so'z navbat. Aziz mehmonlar, men bu jonajon do'stim Yengemiz Mükram. Yani bahtlı olmadı. Kılacağım sizlere. Allah'ım hayırlı evlatlar nasip etsin. Memleketten gelip bilmeyenler var. Bilmeyen fazla ötürü ama. Bahtlı oldu. Bir de bugün dostum. Şadlık paylaşmaya gelenler için hemmenize katta rahmat. Hemmenize özle. Dostum, to'yda to'yimiz olsun. Rahmat hammangizga. Спасибо. Дорогие молодожены, наши родные, поздравляю вас с этим прекрасным днем. Желаю вам всего самого наилучшего. Самое главное, будьте счастливы. Дай Бог вам прекрасных детишек, чтобы вы всегда были счастливы, всегда понимали друг друга. Будьте счастливы. Bu arada kichkina подарка m qoldi. Aka, sizlar ham san'atkorlar ash g'aybin bir qo'ldasin sizlar ham. Hamisha xalqni xizmatida shular. Rahmat sizlarga, спасибо. Rahmat. Erkinjon bizleri yalqadın, seni Xudo yalqasın. Çapak çomadı da bu ki ijaz etmeysen. Muzika çeviremiz. Gelin düğüne odaya uzatırız. Tamam gelin odaya hocam. Ay молодцы, спасибо. Gelin gelin odaya alacağız. Mikrofon sizi odaya alalım. Takıları burada. Tamam. Azizlar gelin, damada gelene odaya alınca oylan oturganlar. Hurmatli Farap og'aylar. Uylantirmagan uylantirib, qizni chiqarmay chiqarib, bir farzandga Alloh farzand bersin deb. Muhabbat qilamiz Ruslanjon, dog'anim sizni, Maral, Azizbek, Qasimyezda, Nazira opa, to'ylar muborak bo'lsin. Muborak. Nima